assalomu alaykum hurmatli mijozlar hurmatli real estate kuzatib borayotganlar hozir mana yana bitta uh, prom zonada joylashgan под производство ya'ni ishlab chiqarish uchun uh, joyni sizlarga taqdim etmoqchimiz bu joyimiz uh, toshkent viloyati chirchiq shaharda joylashgan prom zonalarni qatorida um, ya'ni hamma atrofi to'liq prom zonalar joylashgan xo'p bu obyektimiz e, e, ikki gektar e, keyin bu obyektimizni e, mana jд vetkasi bor ko'rayotgan bo'lsanglar mana mana shu yerdan kirgan jd vetkasi bu keyin jd vetkani kadastri bilan to'liq dokumenti bor joyi ham kadastri bor to'liq keyin mana bu ko'rib o'tgan joyinglar склет здания bo'lyapti ya'ni bu yoqqa bemalol biznesilar uchun a, bino qurishga ya'ni sklad skoy помещение qilib qo'ysa bo'ladi keyin bu ko'rayotgan joyinglar tushirib narsa tushirib ortish uchun qo'llanilgan keyin bu yoqda mana krani ham bor bitta kattagina kran ho'p bu joyimiz charchiq shaharda joylashgan pроzda так ikki gektar жd vetkasi bor ho'p bu joyimizni narxi olti e, yuz ming deyilyapti ozgincha e, o'tib beradigan joyi bor ho'p telefon nomer o'ttiz uchlik besh yuz oltmish ikki nol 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 to'rtga telefon qilsanglar timur yana to'liq tushuntirib e, uboradi joy haqida ma'lumotni e, biznes uchun juda qulay e, ya'ni ishlab chiqarish uchun juda qulay va juda e, ko'pchilik bizadan e, noturar joylar bo'yicha so'rashardi real estate murod xizmatlar bo'lsa telefon qilaverasizlar notorar ya'ni biznes uchun